Şu xonadon hamisha yaxshi kuna keladi. İlahi Xudo. To'y bo'lay. Shu yilda xotirlab keladi. To'y bo'lsin, tomosha bo'lsin. Qarashir sizga ming rahmat. Salomat bo'ling, rahmat do'stlar. Sog' omon bo'laysizlar. Mana o'rtoqlar yana bir bor Ko'palbekdan olamiz, yana intervyu ustoz va umuman shu xonadon haqida bitta yaxshi tilak bildirmoqchi. Shu xonadona sog'lik tilayman Xudoyim, hech qachon yomon kun bo'lmasin. To'ylarga kelish nasib etaver. Alloh taolodan uzoq umr tilayman. Ulug'beka, Zokirama, Aqtiqlara, Cho'liqlara sog'lik bo'laver. Mana o'zingiz ko'rib turganingizda ustoz bilan Gulsar opam rahmatlikni tushgan 60 yoshda tushgan rasmlardan mana bir ko'rinish o'rtoqlar. Mana bu yerda bir dunyo rasmlar bor va ko'rsangiz mana Shovotdan kelgan do'stimiz mana Nizombek do'stimiz ustozni juda o'ta shinavandasi. Shuning uchun bir og'iz so'z mana Nizomjonim. Ortiq ustozni yotgan joylari yaxshi bo'lsin. Shu qabrlarni Qur'on nurlari munavvar aylasa, mana kecha zo'r konsert bo'ldi. Ustozni xotirasiga bag'ishlangan. Menimcha ruhlari shod bo'ldi deb o'ylayman. Gulsar abimiz ham ruhlari shod bo'lsin. Ketida qolgan farzandlariga mana Zokir aka, Ulug'bek aka hammasini uzoq umr, keng davlat berib, Ortiq ustozni san'atini yanada ham rivojlantirib, shu maktabini davomchilari iloyim baland nima deydi, san'at olamida baland parvozlar qilaversin. Mana kelgan uzoqdan mana Xorazmdan kelgan shogirdlari hammasi shu yerda duo fotiha qilyapti. Ustozimizni ruhlari baribir shod bo'lgani aniq. Iloyim har doim shod bo'lib yursin shogirdlarini. Rahmat. Mana endi albatta boya tilga olgan juda bir ajoyib tarbiyali inson Sa'dullo og'amda hamma biladi. Bilmagan inson yo'q. Xorazmda Sa'dullo og'a desa hamma biladi, chunki ustozimiz Sa'dullo og'amni ajoyib tarbiyalar uchun, ajoyib bir kamtar inson bo'lgani uchun ham yonlarida bir umr olib yurdilar. Va shuning uchun mana men bularni takror bekorga tilga olmadim. Bu Nizombek, mana Arslonjonim bilasizlar. O'zini ko'rsangiz xuddi bir Ortiq akam deb ko'pchilik mana kecha xotirada ham, Ortiq akam o'xshaydigan bola ekan deb ko'pchilik aytdilar. Ko'palbekka xizmatine gap yo'q. Shunday bir yaxshi oilalar. Malatsi. Endi mana Sa'dullo bilan bir og'iz yaxshi bir tilak eshitamiz. Assalomu alaykum. Endi Ortiq ustozimizni Gulsar opamizni yotgan joylari jannatdan bo'lsin. Yana biza shu xonadonda bir aziz odamlarini birisi bo'lib qoldik. Shu Ortiq ustoz sababli ishqilib shu yotgan joylari jannatdan bo'lsin. Hamisha shu yaxshi yillarda kelish bizlarga nasib qilsin. Zokirjon, yana ukamiz Ulug'bek, ular ham katta rahmat aytamiz. Sog' salomat bo'lsinlar, yaxshi kunlarda, to'ylarda kelish bizlarga nasib qilsin. Qatnashish. Sizlarga rahmat, katta sog' omon bo'ling. Rahmat Sa'dullo aka, rahmat. Yaxshi insonsiz. Hammamiz hurmat qilamiz sizni. Endi men o'zim ham biroz tushib qo'yin endi bunday. Mana Sa'dullo akamlar bilan jo'ralar hammamiz birgamiz bizlar, hamisha. Ortiq akamni eslab, xotirlab, yana birgalikda mana. Mana biz Arslonbek jo'ralar hammamiz birgamiz. Sog' omon bo'lasiz. Yaxshimi? Ko'pa jo'ramiz mana. Hammamiz do'stmiz bizlar. Usta bizlarni do'st qilib, tarbiyalab ketdi. Bir joyga to'plab. Ruhlari shod bo'lsin yana hammani. Mana shunaqa ustozni zali. Mana mehmonlar kelsa, har safar ustozni to'lagan kunida mana shu yerda o'tirilardi. Mana shu yerda nishonlab ashulalar bo'lardi, sozlar bo'lardi. Keyin mana shu stolda albatta o'tirib bizlar nishonlar edik. Yana bir bor xush kelibsizlar. Ko'palbek, Arslonbek, Sa'dullo og'a, hammalaringizga rahmat. Ustoz ruhi shod bo'lsin, yana bir bor qadamlaringiz qutlug' bo'lsin. Hammaga rahmat.